Assalomu alaykum aziz opa-singillar, kanalimga xush kelibsiz. Bugungi videoyimiz mana shunday bir ajoyib bantik yasash bo'ladi. Demak, qizaloqlarimiz uchun uy sharoitida o'z qo'llarimiz bilan yasashni o'rganamiz. Kanalimga obuna bo'ling, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ying. Tayyor bo'lsangiz, boshladik. Demak, biz uchun kerakli narsalar mana shu kili Famiran qog'ozning bir bo'lagi va ikki xil rangdagi mana shu lentalar, igna va qaychi. Demak, birinchi qiladigan ishimiz mana bu bir xil razmerda qirqib olingan lentalar 23 santimetr. Mana bu 3 dona esa 10 santimetrdan qirqib olingan. Birinchi bo'lib mana bu lentamizni İki buklab olamiz. İki buklab olamiz. Mana bu teng. Mana iki tomoni bir xil teng o'lchamda. Mana joyi aniqlab oldik. Demak, o'rta. Mana endi mana bu oq lentamizni bu lentamizning ustiga qo'yib, mana bu ikki tomonini birlashtirib olamiz. Mana ko'rib turganingizdek birlashdi. Mana endi ikkinchi tomonini ham birlashtirib mana ko'rib turganlaringizdek, mana ikki tomonni birlashtirib oldik. Mana endi bizning qiladigan ishimiz demak, lentichkamizni mana bu shaklda mana bir-biriga bir-birini ustiga qo'yib oldik. Mana 1 santimetr bo'lishi kerak. Demak, mana shu ikkala birlashgan joy o'lchami 1 santimetr bo'lishi kerak mana. Demak, bizda ortiqcharoq ekan mana. Mana ko'rib turganingizdek. Mana endi mana shu 1 santimetrni 2 ga bo'lib olamiz. O'rtasini topib olishimiz kerak. O'rta teng bo'lib olishimiz kerak, ya'ni 0.5 bu tomonga 0.5, chap tomonga 0.5, o'ng tomonga. O'rta joyini topib olish uchun ignadan ishlatamiz. Mana shu yer. Mana endi mana shu tomonni mana bu tarzda olib kelib mana bu o'rtadagi joyimizni mana shu bilan bir xil o'rtasiga qo'yib
Ya'ni joyini eng nuqtasini baravar bo'lib olgan joyimizni mana shu ikkita nuqtani birlashtiramiz. Mana. Mana endi tikib chiqamiz igna orqali. Mana tikib olganimizdan so'ng mana ipimizni tortib birlashtiramiz. Mana. Mana shu yerga mana tikib olamiz qotib. Ochilib ketmasligi uchun. İpimizi kırkıp olamız ve hudu bana şunday bantikten yana bir dona yasab olamız. Bana ikincisini ham yasab oldik. Bana indi bana bu kile yordamı da birbirine koşup olamız. Yani kileyle olamız. Mana shu ikki tomonni bir-biriga yopishtirib olamiz. Va ozgina ushlab turamiz xuddi shu shaklda. Kileyimiz qotgunga qadar. Mana yopishtirib oldik. Igna orqali tikib olsak ham bo'lar edi, lekin ishimiz osonroq bo'lishi uchun kileydan foydalandim. Mana endi mana bu lentalarımızı mana bu şekilde mana iki buklab olamız. Ve mana ölçe olamız. 1 santimetre. Demek mana shu yerdan
1 santimetre. Ana endi qirqib olamiz. Mana. Bu tomonini ham xuddi shu shaklda qirqib olamiz. Xuddi mana shu shaklda bularni ham qirqib olamiz. Va mana bu ipleri çıkıp ketmasligi uchun mana har uchala lentalarimizni ham mana uchlarini qirqib oldim. Mana endi bularni birlashtirib markaziy noktasını topu buluşmamız gerek. Bunun için bana iki buklat bana şu yer markaziy nokta. Bana neydi? Mana bu şekilde mana açıp olamız. Mana bu tomonu ham. Ve mana şu ortasından tikip olamız. Mana tikib ham oldik. Mana bu yerga ignamizni qotirib olganimizdan so'ng, ipimizni qotirib olganimizdan so'ng mana bizda hosil bo'lgan mana shunday ajoyib bir go'zal bantik. Mana endi mana bu bantik bilan ikkalasini mana bu shaklda birlashtirib olamiz. Demek bunun için yana en kleydan işletemem. Bana. Mana endi mana bu famiran qog'ozning bo'lagini mana bu yerga kleylab olamiz. Buni mana shu hobby do'konlarida sotiladi bu qog'oz. Siz ham olib bemalol ishlatishingiz mumkin bezak uchun. Demek yana kleylab olamiz.
bu ortiqchasini qirqib tashlasak ham bo'ladi. Mana kleyimiz ham qotdi. Mana endi bizda mana shunday bir ajoyib go'zal bantik hosil bo'ldi. Mana siz ham uy sharoitida o'zingiz tayyorlasangiz bo'ladi. Farzandlaringiz uchun, qizaloqlaringiz uchun ajoyib bir go'zal mana bantik. Mana bu rangda mana rezinka yoki qisqichlarga ham ishlatsak bemalol bo'laveradi. Mana kleylab oldik. Mana azizlar, bugungi sizlar bilan o'rganmoqchi bo'lgan videoyimiz mana shundan iborat edi. Aziz opa-singillar, agar videoyimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, like tugmachasini bosib qo'yishingizni xohlardim. Albatta, videolar tez tarqalishi uchun kelgusi videolarimizda ko'rishguncha sizlardan xayrlashib qolaman. Hayr, sihat, salomat bo'ling.